Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli obunachilar. Savol-javob rubrikamizda davom ettiramiz. Sizlar tomonlaringizdan jo'natilgan Instagram, YouTube orqali juda ko'plab savollarni bugun ayrimlarini ko'rib chiqamizda va javob berishga harakat qilaman. Demak, birinchi savolni o'qiyman. Biznesimizda ishchilarni tartibli ishlashlarini qanday ta'minlasam bo'ladi degan ekansiz. Va tartibli degan so'zni 2 marta ishlatgan ekansiz. Demak, urg'uni aynan tartibga beryapsiz. Effektivnostga emas, rezultativnostga emas, aynan tartibga. Umuman tartibni qanday shakllantiriladi? Tartib. Har bir korxonada korporativ madaniyat degan narsa bor. Buni siz xoh bilsangiz ham, bilmasangiz ham bor korxonangizda va ayrim tadbirkorlar aqlan, fahman tushungan holda, bilgan holda madaniyatni o'zlari xohlaganday shakllantiradilar. Va ko'pchilik holatlarda esa madaniyat o'z-o'zidan shakllanadi va odatda sizni zararingizga ishlaydi bu madaniyat. Misol keltiradigan bo'lsak, ayrim korxonalarda ishchilar kech qoladi, o'g'irlik qiladi. Vazifani rahbar bersa, vazifani bajarmaydi. Rahbarning yuziga to'pollik bilan gap qaytarishi mumkin. Xodimlar o'rtasida doimiy urush, doimiy janjal, gapini eshitmaslik kabi holatlarni ko'ramiz. Bu sizni korxonangizda korporativ madaniyatingizni bildiradi. Faqat darajasi juda pastligini va sizni foydangizga emas, zararingizga ishlashini bildiradi. Va bundan qutulish uchun siz bilmaysiz nima qilishni. Yangi xodimni ishga olasiz, balkim ishga kech qoladigan bu ishchilar yangisini olaman, ishga kech qolmaydigan ishga olasizda, u ham kech qoladigan bo'ladi. O'g'irlik qilmaydigan yaxshi odam degan odamingizni olasizda, u ham o'g'irlik qiladi. Hayron qolasiz, nega bunaqa? Yoki vazifani bajarmaydigan xodimlar, vazifani bajaradigan xodimni olasizda, ishga qo'yasiz, u ham qanchadir muddatdan keyin u ham vazifani bajarmaydiganga aylanadi. Sababi sizda korporativ madaniyat odamlarga ta'sir o'tkazadi. Sizni ob-havoingiz korxonangizda qanaqa bo'lsa, o'sha ob-havodan nafas oladigan har bir xodimingizga ta'sir qiladi. Va birinchi o'rinda biznes egasi sifatida siz o'zingiz mas'ulsiz. Shu ob-havoni, shu madaniyatni shakllantirishga o'zingiz xohlaydiganday va sizni jamoangizda sizga qo'llab-quvvatlaydigan birinchi o'rinda bu agar direktoringiz bo'ladigan bo'lsa, direktoringiz, HR menejeringiz bo'lsa, ya'ni xodimlar bilan ishlaydigan kadrlar bo'limi deysizlar. HR menejer sizni o'ng qo'lingiz. Mana shu korporativ madaniyatni shakllantirishga sizga ko'makchi bo'lishi kerak. Endi korporativ madaniyat qayerdan shakllanadi? Bu korxonani oliy maqsadi, korxonani qadriyatlari kabi narsalardan shakllanadi. Sizning korxonangizda qanday qadriyatlarni bo'lishini xohlardingiz? Masalan, bir-biriga hurmat bo'lishi mumkin. Rezultatga harakatlanish, rezultatga qarab intilish bo'lishi mumkin. Yangi bilimlarga, yangi narsalarga ochiqlik bo'lishi mumkin. Va hokazo qadriyatlar har kimda har xil. Halollik bo'lishi mumkin. Rost so'zlik bo'lishi mumkin. Va hokazo qadriyatlar har kimda har xil. 5-7 ta katta qadriyatlarni aytishimiz mumkin. Har bir korxonada odatda 5 ta 7 ta qadriyatlar, asosiy qadriyatlarni qo'yishadi. Endi sizda qanday qadriyatlar bor? Qanday qadriyatlar shakllangan? Agar shakllanmagan bo'lsa, demak HR ni birinchi o'rinda olishni tavsiya qilaman. HR menejer agar bo'lmasa, olishni va sekinlik bilan korxonaning qadriyatlarini bir yozib chiqish kerak bo'ladi. Siz qanaqa bo'lishni xohlaysiz? Masalan, ayrim korxonalarda yangi xodimlarga nimadir yangi narsani o'rgatmoqchi bo'lsangiz, chunki o'rganmasdan turib rivojlanib bo'lmaydi. O'rgatmoqchi bo'lsangiz, xodimlar sizga biz o'zimiz bilamiz, o'rganish nima keragi bor, o'zi shundan ham yaxshi va hokazo gaplarni gapirishadi. Demak, sizda korxonangizda shunaqa qadriyat, yangi narsaga yopiqlik, yangi narsani o'rganmaslik, ilmdan qochish qadriyati bor. Agar siz xohlasangiz kompaniyangiz rivojlanishini, maqsadlaringizga erishishingizni, daromadingizni ko'paytirishni, bunda o'sha maqsadga olib boradigan qadriyatlarni siz singdira olishingiz kerak. Xodimlaringizda yangi ilmlarni olishga ochiqlik bo'lishi kerak. Mana shu qadriyatni birinchi yozib olib, shuni doimiy xodimlarga uqtirish kerak. Ya'ni kompaniyamizning qadriyatlari mana ilmga ochiqlik. Kim ilm oladigan bo'lsa, biz uni yaxshi ko'ramiz. Kim ilmdan yuz o'giradigan bo'lsa, yangi o'z ustida ishlamaydigan bo'lsa, o'zini yaxshilashga harakat qilmaydigan bo'lsa, bunday xodimlarni yoqtirmaymiz biz. Va ishga olayotgan paytingizda yangi xodimni aynan mana shunaqa qadriyatlarimiz bor bizni. Yangi bilimlar olishga tayyorligini testlarda, savol-javoblarda, intervyularda o'tkazishingiz, bilishingiz mumkin bo'ladi. Va sekinlik bilan ilm oladiganlarni rag'batlantirasiz, olmaganlarni qandaydir jazo, shtraflar qilishingiz mumkin yoki muomalangizni kamaytirishingiz bilan yoki hurmatingizni kamaytirishingiz bilan, e'tibor, diqqatingizni kamaytirishingiz bilan bildirishingiz mumkin. Kim o'z ustida ishlasa yaxshi, kim emas.
Shunday qilib, siz xohlayotgan qadriyatlarni yozib chiqdingiz, ularni HR menejeringiz bilan birgalikda xodimlaringizga yetkazingizlar, qanaqa qadriyatlar bor va ishga olayotgan paytda o'sha qadriyatlaringizga mos keladigan odamlarni tanlashni boshladingiz. Korxonangizda shu qadriyatlaringizga qarshi bo'ladigan xodimlarni sekinlik bilan yo o'zgartirasiz, yo ishdan haydaysiz va qarabsizki, korxonangizda siz xohlaydigan qadriyatli odamlar yig'iladi. Masalan, tartibli xodimlar, vaqtda keladigan xodimlar. Hammasi vaqtda kelaveradi. Bir-birini hurmat qiladigan xodimlar, bir-birini hurmat. Vazifa berildimi, vazifani bajaradigan xodimlar. Qoidalar o'rnatilganmi, o'sha qoidaga amal qiladigan xodimlar paydo bo'lishni boshlaydi. Endi korporativ madaniyatni bir kunda shakllantirib bo'lmaydi. Bu yillar davomida shakllantiriladigan narsa va doimiy tarzda ustida ishlash kerak bo'lgan narsa. Bu xuddi nima deydi? Farzand tarbiyasiga o'xshagan narsa. Farzandingiz go'zal bo'lishini, yaxshi muomala qilishini, yaxshi odob, axloq xulqqa ega bo'lishini xohlasangiz, birinchi o'rinda o'zingiz shuni harakatda ko'rsata olishingiz kerak va shu bilan birgalikda doimiy tarzda yo'l yo'riq ko'rsatishingiz kerak, tarbiyalashingiz kerak, o'rgatishingiz kerak, qaysi joyda qaytarishingiz kerak, qaysi joyda jahl qilishingiz kerak, qaysi joyda rag'batlantirishingiz kerak mukofot bilan. Shunday qilib, demak, qadam-qadam siz xohlayotgan madaniyatga keladi, shakllanadi. Va qarabsizki, undan keyin katta bir kuch sarflamasdan turib yuqori natijalar erishsa bo'ladi. Qachonki madaniyat shakllangandan keyin. Undan keyin 100 ta odamni qo'yib ustidan nazorat qilish ham shart emas. Qamchilash ham shart emas. O'z-o'zidan o'zi ish ketaveradi, rezultatlar bo'laveradi, moliyaviy natijalar yaxshi ko'rsatkichlarni ko'rsatishni boshlaydi, kompaniyasi oldinga qarab ketaveradi. Keyingi savolni o'qiyman. Biznesda niyatning to'g'riligi, halollik qanchalik muhim degan ekanlar. Aytishimiz mumkinki, har bir narsa o'zi niyatdan boshlanadi. Agar niyatni o'zi boshidan noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa yoki halollik bilan ishni emas, qing'ir-qiyshiq yo'llar bilan qilishni mo'ljallanayotgan bo'lsa, demak, u ishni oxiri yaxshilikka emas, yomonlikka olib boradi. Va natijasi uzoq yillar muvaffaqiyatli ishlashni emas, qisqa muddatlarda biznesni yopilishiga, biznesni bankrot bo'lishiga, uzoqqa bormasligiga sabab bo'ladi. Ko'p bizneslarni agar qaraydigan bo'lsak, ular oldlariga qo'ygan maqsadlari pul topishdan iborat emas. Ya'ni niyatni mana shu yerda to'g'rilashini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni kompaniyani tashkil qilishdan, yuritishdan asosiy maqsad faqat pul topish emas. Biznes qilish uchun emas. Uni tagida, uni orqasida qandaydir oliy maqsadlar turadi. Agar kompaniya shunday oliy maqsadlar bilan, oliy niyatlar bilan yaratilgan bo'lsa, bunday kompaniyaga bunday maqsadlar sari kuchli jamoani yig'sa bo'ladi. Bunday maqsadlar sari turli xil qiyinchiliklarni yengsa bo'ladi. Masalan, biznes egasi ayrim payt shunaqa holatlar bo'ladiki, ishini haqiqatan ham yaxshi ko'radi. Ishini halol, niyati yaxshi, ishini sevadi. Ayrim payt shunday bo'ladiki, kompaniya pul keltirmaydi. Qandaydir sabablarga ko'ra pul keltirmaydi, lekin niyat yaxshiligi, niyat yaxshi bo'lgan uchun ishini yaxshi ko'rishi, odamlarga foydali ekanligi sababidan o'sha ishini davom ettiradi, qilaveradi. Agar niyat shu joyda faqat pul topish bo'ladigan bo'lsa, ozgina harakat qildi, pul kelmayapti, tashlab ketish ehtimoli bor. Bu yerda o'sha uchun ham niyat, halollik katta rol o'ynashini ko'rsak bo'ladi. Va agar kompaniya faqat pul topishga fokus qaratadigan bo'lsa, minus tomoni shundaki, qanaqangi yo'l bo'lmasin, pul topish kerak degan narsaga keladi. Bu degani qing'ir-qiyshiq yo'llar bor, aldash bor, mijozlarni xafa qilish bor va hokazo. O'sha ishni qilib bo'lsa ham, qanaqa bo'lsa ham pul topay degan narsaga kelish ehtimoli bo'ladi. O'sha uchun niyat albatta katta rol o'ynaydi. Chunki niyat qanaqa bo'lsa, oladigan narsalaringiz ham shunga qarab bo'ladi. Niyatingizga qarab Alloh ham beradi sizga. O'sha uchun boshidan agar fundamentni to'g'ri qo'yiladigan bo'lsa, bino, biznesingiz uzoq yillar mustahkam turadigan bir binoga aylanadi. O'sha uchun mana shu ikkita ko'rsatkich haqiqatan ham katta rol o'ynaydi. Buni birinchilardan bo'lib hisobga olish kerak. Albatta, qiladigan ishingiz agar halol bo'lmaydigan bo'lsa, qanaqadir qing'ir-qiyshiq bo'ladigan bo'lsa, bu turli xil mijozlar tomonidan e'tirozlarga, davlat tomonidan demak, tekshiruv yopilishigacha kelishi mumkin. Shuning uchun bunday bizneslar uzoqqa bormaydi. Shuning uchun niyatni to'g'rilash kerak. Albatta, biznesni odamlarga manfaatli,
davlat nuqtai nazaridan, halolligi nuqtai nazaridan ko'zlab qilingan bizneslar uzoq xizmat qiladigan bizneslar bo'ladi va odamlarga ko'proq foydali bo'ladi. Bugungi savol-javob rubrikasida bir nechta savollarni ko'rib chiqdik. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Agar savol-javob rubrikasi sizga ma'qul kelgan bo'lsa, ushbu audioni pastida, demak, like qo'ying yoki podelиться qiling. YouTube'da yoki Instagram'da ko'rayotgan bo'lsangiz, demak, do'stlaringizga ham tavsiya qiling. Salomat bo'ling.